Jigarlar, bu O'zbekiston, bu esa Fransiya. Fransiya Nan shahrida joylashgan 12 yevrodan 16 yevrogacha haq to'laydigan ish o'rnini e'lon qilib o'taman. Assalomu alaykum, sizlar bilan har doimgidek Sherzod Lyuksemburg. Fransiya Nan shahrida joylashgan bu ish o'rnimiz gipsokartonshik usta akalarimiz uchun. Soatiga 12 yevrodan haq to'lashadi, ishingizga qarab 16 yevrogacha. Bir kunda 8 soat ish soatingiz, dushanbadan jumagacha ish kuningiz. Agarda xohlasangiz bir kunda 10 soat ishlashingiz mumkin, shanba kunini ham ish kuniga qo'shtirib, shanba kuni ham ishlashingiz mumkin bo'ladi. Yotoq joy bilan ta'minlanasiz. Yotoq joyga har oy 250 yevrodan 300 yevrogacha haq to'lab borishingiz kerak bo'ladi. Xohlagan vaqtingizda avans olasiz. Har bir oyda ishlagan pulingiz 100% lik raschod qilib boriladi. Bu ish o'rnimiz kimlar uchun? Yevropa davlatlarida yurgan Polsha viza, Polsha karta povitasi bor usta akalarimiz uchun aloqaga chiqishingiz mumkin. +49 152 130 834 61 raqamlariga Telegramdan aloqa